Bolalar, hozir chiqaman kopta o'ynagan. Qayerga chiqasan? Birinchi tirnog'ingni olamiz. O'sib ketganini qara buni. Bolalar, hozir chiqaman kontra o'ynagan. Qayerga chiqasiz? Birinchi tirnog'ingizni olasiz, keyin chiqasiz. Nazira, siz ha? Menda Yana qizlar bilan gaplashyapsan, berib qo'y. Ko'rsatib qo'y, Gaplashganim yo'q. Nazira, sizdan yoshlikda Yana qizlar bilan gaplashyapsizmi? Ko'rsatib qo'yaman men sizga qizlar bilan gaplashishni. Oyi, men futbolga ketdim. Ey, mana ustingdagini hech kirib. Normal, normal. Xotin, men ishga ketdim. Ey, ustingdagini hech. Yo'q, ber, normal, normal o'zi chiqaradi. Oling bu. Oyi, o'rtoqlarim o'ynagan chaqirdida borsam bo'ladimi? Yo'q, hech qayerga bormaysan. Uyda o'tir. Baribir qochib ketaman. Xotin, bugun o'rtoqlarim choyxonaga chaqiruvdi, shunga borsammikin deyotgandim. Yo'q, hech qayerga bormang, uyda o'tiring. Baribir qochib ketaman. Oyi, men keldim. Yana basharangni qilib kelding. Shoshmay tursan, iflos. Oh. Xotin, men keldim, ovqat tayyormi? Yana basharangizni qilib keldingmi? Hozir ko'rasiz mendan. Iflos. Kel, deva, kel, Man kel. sizni shuncha ifloslaringizni ko'rmadim. Siz faqat mana shunaqa kirib.